Assalomu alaykum. Xudo xolasa bugun hamma motobloklarimizni Excalibur brend ostida chiqargan yangi partiyalarimiz kelgan, ko'rishingiz mumkin. Narxlari bilan plus qo'shib beriladigan aksiya bo'yicha qo'shib beriladigan narsalarimiz bilan batafsil qo'ldan kelgancha tushuntirib beramiz. Excalibur motoblokimiz 16 kuchiga ega, temir kapotli, LED farali bo'ladi. Balonlari 500 ga 12 balon bilan jihozlangan. Ko'rishingiz mumkin. Ayrim sotuvchilar yolg'on gapirib, bakiga, korobkasiga, bu joyga o'yib yozilsa original motoblok deb sotishadi. Bizda hammasi haqqoniy, yolg'on gap yo'q. Hammasi Xitoy bo'ladi. Baklarga o'yib yozilgan bo'ladi Excalibur. Balonlari 500 ga 12 bo'ladi. Balonlargacha ham Excalibur deb brend nomi tushirilgan. Endi o'zgarishlardan balonlarida ikkita pashinipli bo'ladi. Bu yangi partiyalarimiz ikkita pashinipli bo'lib kelgan variantda bo'ladi. 500 ga 12 balon bo'ladi. Rullari uzun variantda bo'ladi. Akkumulyatorlari ham katta akkumulyator bilan jihozlangan. 36 talik akkumulyator. Kichik akkumulyator emas. Damas, Labo, Matiz'dagi birga bir tushadigan variantda. Rullari uzun variantda bo'ladi. Vomlari bor, vomlarga bemalol rotorli kashilka, jatka, suv pompa, karcher ulab ishlatsa bo'ladi bemalol. Korobkalarigacha o'yib yozib qo'yibdi Excalibur o'zini brend tushirilgan holatda. Korobkalarigacha. Skorslariga keladigan bo'lsak, oldiga ikkita skors bo'ladi, orqaga bitta skors bo'ladi. Starterlari bor, vozdux filtrlari massinli vozdux filtr bo'ladi. Bemalol tortmaga yoqsa bo'ladi. Endi buni narxiga keladigan bo'lsak, akalar, narxi 8 million 150 ming so'm. Shu videoga like bosib, kanalga obuna bo'lib, kommentariyada aktiv bo'ladigan bo'lsangiz, 8 million 150 ming so'mdan qilib beramiz. 8 million 150 ming so'mdan qilib beramiz. Endi 8 million 150 ming ichida nimalari bo'ladi? Bu Excaliburlarimiz bitta plug, bitta ochar, plus 10 ta pichoqlarni qo'shib beramiz aksiya bo'yicha. 8 million 150 ming so'mda. Faqat sizdan qilinadigan shart videoga like bosishingiz kerak, kanalga obuna bo'lgan bo'lishingiz kerak va kommentariyada aktiv bo'lsangiz, xudo xolasa 8 million 150 ming so'mdan qilib beramiz. O'zini original pichoqlari chiqadi, pechatli pichoqlari bo'ladi, 40 ta pichoqli bo'ladi. 40 ta pichog'i tak. O'zini original pichoqlari chiqadi. Brend tushirilgan Excalibur ko'rishingiz mumkin. Excalibur deb pichoqlarigacha o'yib yozilgan, balonlari, baklari, korobkalari hamma yo'lga yozilgan. Narxi 8 million 150 ming so'm, 16 kuchlik 186 dizel motoblokimiz. Ranglari yangicha kelgan rang bo'ladi, Tiffany rangda. Bu 188 motoblokimiz, dizel motor, temir kapotli bo'ladi. 13 ot kuchiga ega. LED faralar bilan jihozlangan, ko'rishingiz mumkin. Baklarga Excalibur deb o'yib tushirilgan bo'ladi. Balonlariga keladigan bo'lsak, balonlari 500 ga 12 varianti bor, 600 ga 12 varianti bor. Bu ham xuddi shunday. Vomlari bor, akkumulyatorlari katta akkumulyatorlar bilan jihozlangan, korobkalari ham katta korobkadan. Narxiga keladigan bo'lsak, 8 million 300 ming so'm. Bu Excalibur 188 dizel motoblokimiz narxi 8 million 300 ming so'm. Komplektida bir korpus plugi, bitta ochari, 10 ta alohida pichog'i, keyin o'zini 40 ta pichoqlari bilan 8 million 300 ming so'm. Sizdan qilinadigan shart videoga like bosib, kanalga obuna bo'lib, kommentariyada aktiv bo'lsangiz, xudo xolasa 8 million 300 mingdan qilib beramiz. 192 dizel motoblokimiz 10-15 ot kuchiga ega. 192 dizel motorimiz LED faralar bilan jihozlangan, temir kapotli bo'ladi. Bu ham xuddi shunday Excalibur brendi ostida ishlab chiqarilgan, akkumulyatorlari katta akkumulyator. Vomlari katta vomlari bilan jihozlangan, vomlarga bemalol shu rotorli kashilka, jatka, suv pompa, karcher ulab ishlatsa bo'ladi. Og'irliklariga keladigan bo'lsak, 200 kilogramdan ziyod bo'ladi bularning og'irligi. Endi ayrim bir nimalar bor, arzon narsa sotasizlar, u bu yo'q deganlar uchun buni og'irligi 200 kilodan ortiq.
boshqa original motoblok deydiganlari u 200 kilo chiqmaydi akalar. Xo'p, narxiga keladigan bo'lsak, narxi 8 million 600 ming so'm. Bitta plug, 10 ta pichoq, bitta ocharlari bilan qilib beramiz. Excaliburni 192 15 ot kuchiga ega. Pichoqlarga o'yib yozib qo'yibdi, ko'rishingiz mumkin. Excaliburni brendi tushirilgan. Excalibur. Sizlardan qiladigan ish faqat videoga like bosib, kanalga obuna bo'lib, kommentariyada aktiv bo'ladigan bo'lsangizlar 8 million 600 ming so'mdan qilib beramiz. Bu yerda yig'ilish jarayoni ketyapti. 192 yangicha modelimiz Excalibur brendi ko'rishingiz mumkin. Excalibur yangicha ranglari bilan oldin ko'k rangda chiqardi, hozir sariq apelsin svet rangda chiqyapti. Excalibur korobkalarigacha o'yib yozilgan Excalibur deb. Balonlariga ham o'yib yozib qo'yibdi. Pichoqlarigacha ham o'yib yozib qo'yibdi akalar. Mana ko'rishingiz mumkin. Excalibur. Pashinniplari ikkita pashinnipli bo'ladi. Bitta emas, ikkita pashinnipli bo'ladi. Akkumulyatorlari buni ham xuddi shunday 36 talik katta akkumulyatorlar bilan jihozlangan. 36 talik katta akkumulyatorlar bilan jihozlangan. Damas labolarga tushadigan birga bir variantda bo'ladi. Kichik akkumulyator emas, shu joyiga ahamiyat beringlar. Bu kichik akkumulyatorlarning narxi bozorda 200 ming, 150 ming atrofida topasizlar u kichik akkumulyatorlar. Bu akkumulyatorimiz 400-500 ming so'm turadi o'zimizning bozorda. Pichoqlargacha shu o'yib yozilgan, brendlar tushirilgan. Narxiga keladigan bo'lsak, bu benzin motorimizning narxi 7 million 200 ming so'm. 17 ot kuchlik benzinligimizning narxi 7 million 200 ming so'm. 192 bloklarga ham 192 deb o'yib yozib qo'ydi. Shtrix kodlarigacha. Korobkalari ham katta korobka, kichik korobka emas akalar. Ko'rishingiz mumkin, katta korobka bilan jihozlangan. Narxi 7 million 200 ming so'm. 10 ta pichoq, bitta plug, bitta ocharlari bilan shu aksiyamiz 31-yanvargacha amal qiladi. B-starterlarimiz 192 benzin motorimiz, B-starter variantligi temir kapotli bo'ladi. Bu oddiy farali bo'ladi. Ko'rishingiz mumkin. B-starter bo'ladi. Rullari uzun, xuddi shu bilan birga bir variantda bo'ladi. Oziq filtrlari massinli bo'ladi. Bo'mlari bor, bo'mlargacha bemalol karcher suv pompa ulab ishlatsa bo'ladi. Narxiga keladigan bo'lsak, narxi 6 million 700 ming so'm. Bu yerda 192, bu ham xuddi shunday 192 benzin motorimiz. Tak. 190 modelimiz, 15 ot kuchlik, oziq filtrlari massinli. Hamma yog'i 192 bilan bir xil bo'ladi. Narxiga keladigan bo'lsak, 7 million 100 ming so'm akalar. Bitta korpus plugi, bitta ochari, 10 ta tishlari bilan qo'shib beriladi. Bu yerda yangi kelgan 190 modelimiz 15 ot kuchli yashil rangda bo'ladi. Baklarga o'yib yozilgan, korobkalargacha o'yib yozilgan variantda bo'ladi. LED faralar bilan jihozlangan, ko'rishingiz mumkin. Oziq baklarga o'yib yozilgan, korobkalarga ham o'yib yozilgan bo'ladi. Excalibur brendi tushirilgan. Balonlargacha o'yib yozib qo'yibdi. Narxi 7 million 100 ming so'm. 7 million 100 ming so'm bo'ladi akalar. Endi 177 ot kuchiga ega motoblokimiz Everest brendi ostida ishlab chiqarilgan. Everest baklarga o'yib yozib qo'yibdi. Pichoqlari Excalibur deb o'yib yozib tushirilgan variantda bo'ladi. Balonlari to'rga 10 balonligi bor. Buni akalar sotuvda to'rga 8 balonligi bor. Korobkalari katta korobkalar bilan jihozlangan. Og'irligiga keladigan bo'lsak, og'irligi 80 kilogramm bo'ladi. Bu motorlarga o'yib yozib qo'yibdi Everest deb. Ko'rishingiz mumkin. Qoziqlari katta qoziq bilan jihozlangan. Buni kichkina qoziqlilarni original deb yolg'on gapirib sotishadi. Bu bizda hammasi katta nimalar bilan jihozlangan. Qoziqlari ham katta qoziq, baklari ham katta bak bilan jihozlangan. 4 litr benzin oladi.
3 litr benzin olmaydi bu. 4 litr benzin bemalol oladi. Vozdux filtrlari ham katta vozdux filtr, kichkina vozdux filtr emas. Agar vozdux filtri katta bo'ladigan bo'lsa, motori umri ham shuncha uzoq bo'ladi. Agar kichkina bo'ladigan bo'lsa, chang o'tib ketishi tezroq bo'ladi. Glusterlari ham katta glusterdan. Bu oldiga ikkita skors, orqaga bitta skors, avtomat korobka bo'ladi, mexanika emas. Oldin skorsga uriladi. Skorsga urilgandan keyin tsepleniyasi bosiladi, shunda yuradi. Buni narxiga keladigan bo'lsak, akalar, 3 million 500 ming so'mdan qilib beramiz. To'rga 10 ballonligini 3 million 500 ming so'mdan qilib beramiz. Komplektida o'zini 32 ta pichog'i bo'ladi. Plus bir korpus plugi, bitta ochari bo'ladi. Shu narx ichida. Bir korpus plugi, bitta ochari, keyin o'zini komplektida chiqadigan 32 ta tishi bo'ladi. Bu aksiyamiz 31-yanvargacha amal qiladi. Faqat videoga like bosgan bo'lishingiz kerak, kanalga obuna bo'lgan bo'lishingiz kerak. 3 million 500 ming so'mdan qilib beramiz. Bu yerda 177 ot kuchlik Everestimiz, bu 4/8 varianti, buning narxini 3 million 400 ming so'm qilib beramiz. Komplektida bir korpus plugi, bitta ochari, 32 ta pichoq bo'ladi. Sizlardan qilinadigan ish, videoga like bosgan bo'lsangiz kerak, kanalga obuna bo'lgan bo'lsangiz, xudo xolasa shu narxlardan qilib beramiz. Skladimiz Toshkentda, Sobir Rahim Do'mbrobodda, telefon nomerlarimiz 93lik 200 136 66 66, 94lik 140 08 08.